Bolalar, faqat buni obunachilarim ko'rgan Lucky Block o'ynayotgandek va har yoqdan keluvdi. Mana shunaqa joyda topib oldim. Bu payt videoni o'chirib qo'ydim. O'chirilib ketdi. Shuning uchun mana hozir mana yoqda сундук topib oldimda. Uchinchi qism bu. Uchinchi qismini bu. Mana yotog'iga yotamiz. Bu Lucky Block'ta uchinchi qismi. Mana shu yerdan o'zimga uy qilib olsam, mana shu o'zimni uyimni qilib olsam. O'zimni uyim qilib olsammi mana shu yerda? Ya. O'zimni uyimday ko'raveraman bu yerda. Shu cho'ng dedi-da. Mana shu yerda ham to'xta, shu yerga qo'ysak bo'ladi. Tık tık ma. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Videoni boshqa safar 4-qismida videoni o'chirib, yoqib, nima qilaveray yoki men o'ynaveraymi videoni mana bunday qilib o'chirmasdan. Shuni yozib qoldiringlar, keyin nima qilib ko'ramiz. Tashlab yuborayman-ku hammasini. Keyin kechqurun bolalar zombilar bilan aytgancha urush ham qilib chiqamiz bir ikki. Mana как раз. Qaranglar. Hozir o'zimizga kerakli narsalarni mana shu pechkaga bular. Mana shularni olib pechkaga solamiz. Bu pishirilganmi, pishirilmaganmi? U pishirilmagan. Men qornim ochmas lekin. Bilmadim-u, lekin buni ham mana yoqda sundukchalar bor ekan-ku. O'zimni aslahalarimni olay. Yo'q, kerak emas. Kirka, topor bo'ldi. Keyin ovqat mana. Mana shular to'g'ri bo'ldi, ketdi pastga. Endi mana shu yerlarda chiroyli qilaveramiz. Mana kiyib oldim mana yoqqa. Mana bularni. Bolalar hali bor ekan mana yoqlarda ham. Ular o'zi tugaydimi? Mana yoqda shaxtalar nima? Buradagi hamma Lucky Blocklar tezda sindirib chiqamiz bir kun ichida. Keyin bizni hamma daraxtlarni olib chiqamiz, bor oldi. Asta-sekin zo'r qilishga o'tib ketaveramiz. Keyin Ender Dragonning oldiga keyin boshqa o'rinlar. Birinchi kun mana shulardan nima terib, hamma narsalarni nima qilib chiqamiz. Bo'ldi. Tugadimi? Yo'q. Hali bor ekan. Uncha sunduq menda yo'q bo'lsa kerak. Oy, ko'p sunduqlar yasashimiz kerak hali. Opa. Bo'ldi. Ya, bularni endi qanday bo'ladi? Qaysidarini tashlab yuborishim kerak. Soat. Soatni tashlab yuboramiz. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Buni ham tashlab yuboramiz. Menga kirka kerak. Kirka. Короче, hozir endi mana yoqlarga o'tamiz. Mana bu Lucky Block sindiramiz. Tez. Efficiency bo'lsa yaxshi bo'lardi. Bularni olish kerak. Olinmayapti degani qolmadi. Ketdi. Mana yoqdan chiqamiz. Opa. Shu uyga kiramiz. Bu videolar 4-3 minut qildim. Lekin bu video aynan ko'p minut bo'ladi degan umiddaman. Endi temir kerak. Temir кирка ni bizga keragi yo'q. Топор kerak. Buni olamiz, buni solamiz, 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 solamiz. Bizga poyezd yo'lakchalari kerak emas. Shuncha ovqat qayerimga sig'diramiz? Keyin ko'pgina daraxtlar chopib olamiz. Beshinchi qismida sizlar bilan katta teleminora quramiz. Kutib turinglar shu videoni. Kutayotganlar bo'lsa kutyapman deysizlar. U qismida ham aytuvdim kelayotganlarga. Yana tashqariga ketamiz. Mana shu birinchi qavatdan ham o'zimga nima qilib olishim kerak-da. Hozir olamiz. Давай. Hopa. Bo'ldi. Yaxshi. Lucky block. Ana. O'zimni orolimga o'tib kelaman. Bola sizlarga aytmasdan 50tami, 60tasimi nima qilib tashladim, mana yoqda bitta qolibdi. Bo'ldi. 50 bular do'kon olish esimdan chiqib ketibdi. Mana edi. Hozir endi uyga kirib boshqadan chiqamiz. Bola videoni o'chiraman, o'zim biroz terak. Mana bularni qaranglar. Va yana terayotganimda mana mashinaga tushib qoldim. Endi hali qachon chiqish kerak? Nima qilaman? Yana tepa cho'qqiga. Yana tushib ketdim. Yana Minecraftdan ham chiqib ketdi. Короче, Minecraft buzilib qoldi. Ishlab ketadi. Nima bo'p? Mayli bo'pti. Boshqa video chiqarmayman.